Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrli obunachilar, Samiya House kanaliga xush kelibsiz. Sizlar uchun eng yaxshi joylarni ko'rsatishda davom etamiz. Bugungi manzilimiz sotib chiqqan xonadon Urganch chakka Ziyad do'konida bo'ladi. Bu yerda 3 hovli joy bor edi, birisi sotildi, hozir ikkisi qoldi. Shuni sotuvda biz bitgan под ключ tarafini ko'rsatamiz hozir. Salkam 150 kvadrat metr bo'lgan tayyor 2 qavatli hovli joy, xudo xohlasa, sotuvda. Yo'q, 150 dan sal kengroqini olaman degan yurtdoshlarimiz bor. Bu 170 kvadrat arka tarafında. Bu ham shu proyektda solingan. Shunday fasonda bo'ladi. Xudo xohlasa, mana remontlar hozir bityapti endi. Mayda chuyda ishlari bor, shuning uchun biza угловой bitgan tarafini ko'rsatib обзор qilamiz. Ko'chalarga e'tibor beringlar. Bizda birinchi hammamizni qiziqtirgan ko'cha keng, ikki mashina полный sig'adi, dosh to'shalgan. Shunday keng ko'chada joylashgan bo'ladi. Bu oldi tarafi. Uyimizning oldi tarafi ko'rinishi. Oyoq qiylasi qilingan. Qardan shoshalardan suv kelishi uchun yana shunday salmalar ham qilingan. Стяжка beton bor, ступенька lar zina. Yan tarafi garajina, garaj ham bor, aziz yurtdoshlar, ustunda balkoni bor. Eni 14 metr bo'ladi. Keng. Kelib tayyor turibdi. Gul pul ekib bersangizlar chiroyli bo'lib turaveradi, aziz yurtdoshlar. Asa ichkari qismiga kiramiz ham, xudo xohlasa, обзор ni boshlaymiz. Ina dafasida shunday обшивка lar qilinib, alifondan chiroyli bo'lib turibdi. Birinchi demir eshik qimmatimdan ajoyib. Ina, bismillah deb kiramiz. Tambur girgan joyi tambur шестигранник qilingan bo'ladi, aziz yurtdoshlar. Моющий обой. Обой lar sifatli обой lardan, qimmat. Потолок plastik bilan обшивка qilingan. Oyna tashlab o'tilgan ina. Mana ko'chaga qarab turibdi. Раковина bor. Oyna bor. Зеркало. Bir narsaga e'tibor qaratinglar. Har bir xonani alohida yana sifatli simlardan o'tirib, avtomat коробка qilganlar har birisini. Ana shu narsa ham e'tibor berishingiz so'rayman. Угол lar qo'yilgan. Bu hovli joyimizni umumiy xonasi 5 xonadan iborat bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, birinchi qavatida, birinchi etajida 2 xona, ikkinchi etajida 3 xonadan iborat bo'ladi. Sizlar bilan xudo xohlasa birinchi etajdan boshlaymiz, ko'rib chiqamiz. Yana oyoq telari, laminat pol, keyin ko'prik pol qilingan. Bu dalan qismi bo'ladi, aziz yurtdoshlar. Shu dalan ham yana keng, ajoyib. Xo'p, потолок yana dim chiroyli, dim o'zgacha did bilan qilingan, figuralar dim zo'r etib solingan, yana shunday bir shunday ishlaganlar bor ustalar. Xo'sh, xullas, bu yerda rozetka точка lar bor, antenna точка lar bor. Televizor qo'yib bersangizlar, hozirgi yana high-tech uslubini o'xshaydi, shunday ramka qilib, моющий обой alohida qilingan ichida. Xullas, dalan qismini gap yo'q. Birinchi xonadan boshlaymiz. Eshiklar. MDF eshiklardan, yana турецкий ajoyib qimmat eshiklardan, замок li koronalar eshiklari bor. Bismillah deb giramiz. Bu qismi спальный, xohlasangiz zal etsangizlar ham bo'ladi. Dor emas. Bir 4ta 3ga o'xshaydi, may. 4ta 3 размер desak ham bo'ladi, dor emas. Zal etib qo'ysangiz 3,5. 3,5 shunday bor. Zal ham to'g'ri keladi, спальный desangiz спальный ham to'g'ri keladi. Xullas, bu yerda yana tovusni shunday rasmlarni qilib, manzara tashlab, fondan tashlab, shu ramkani ichidan ishlaganlar, ajoyib qilib, did bilan потолок. Yana shunday figura qilingan, dim qo'shilgan figura etilgan, yana gipsokartondan naqshlanib, bir dona lyustra osib bersangiz, kichkinasidan bo'lsa ham dim zo'r bo'ladi, ajoyib. To'pli pol, laminat pol, keyinda to'pli pol qilingan, aziz yurtdoshlar. Xo'sh. Uch форточка nishon tarafga qaratilgan. Oldi tarafdan ko'rishingiz mumkin, ajoyib. Akfa plastik aynalardan qo'yilgan. Shunday yaxshi tushib turadi, ajoyib bo'lib turadi. Bir dona jalyuzi parda qo'ysangiz yo pardani o'zini qo'ysangiz, угол lar qilingan, обой lar bor. Gap yo'q, aynalar nishon tarafga. Bu birinchi xonamiz. Keyin shu uyimizda ikkinchi xona, спальня. Chap tarafda. Eshiklar shu MDF eshiklardan, обой lar. Har bir xonada alohida boshqa обой lar qilingan, обой ham gap yo'q, zo'r обой lar. Потолок gipsokartondan figura qilinib, ichida ishlangan. Akfa zamonaviy radiator batareyalar qo'yilgan. Oyna peshona tarafga qaragan, yonbosh tarafida peshona qarab turibdi bizga. Ko'cha tarafga qaragan. Quyosh tushadi. Ko'cha dar. Зелёный zona oldingizda. Bu ikkinchi xona bo'ladi. Спальня, розетка lar bor. Bir lyustra qo'ysangiz ham cho'tib turadi. Ikkinchi xonani ko'rdik. Bu taraf санузел. Oyoq tellari, devorlar kafeldan. Sifatli, chiroyli kafel, kir mashina точка qo'yilgan, unitaz bor, раковина bor, 60 lik Ariston, isto suv, смеситель lar, qimmat смеситель lardan vanna qo'yilgan. Тёплый пол qilingan. Shu ham e'tibor bering. Eshikni emdeklar. Bu taraf oshxona qismi bo'ladi. Кухня. Кухня. Кухня bo'ladi. Кухня ham yana dar emas, yengil, ajoyib. Потолок lar shuni manzara, oshxonaga loyiq manzara, tushadigan manzara plastikdan ishlangan, chiroyli qilib. Обои. Oshxonani tushadigan обой dan boshqacha bitta розетка lar bor. Hammasi tortiqlab qilingan. Mana. Полный кухонный garnitur qo'yib berasiz, tayyor holatda. Kafel qilingan, yana tortiq qilingan. Ajoyib. Gaz kelib turibdi. Ha, gaz, свет, suvdan muammo yo'q, aziz yurtdoshlar. Точка lar gaz, suv точка lar bor edi, ajoyib. Двухконтурный системный котёл dan reduktorlar bor, stabilizator bor, filtrlar bor. Podval bor. Har bir xonamizni ostida podval qismi bor. Shunga e'tibor beringlar. Bu yoq taraf yana garajga qaragan oyna bo'ladi, aziz yurtdoshlar. Garaj. Ha. Garaj ham ajoyib, yengil garajdan. Bu yoq taraf yana garajga chiqib ketsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz yana garaj tarafdan kirib kelsangiz ham bo'ladi. Garajda mana ter стяжка qilingan, beton qilingan, tekis. Mana usti ham shunday ajoyib обшивка lar qilingan. Joylashgan bo'ladi. Va akfa batareya qilingan, radiator batareya. Угол lar qilingan. Lyuksa qilingan. Xo'sh, birinchi qavatimiz bo'ldi. Bir narsani aytib o'ting. Ziyoni keyin ham bo'sh qoldirmang. Shunday bir yana mayda chuyda подписка larni qo'yib qo'ymoqqa, ajoyib аккуратно izlab qo'ymoqqa shuni qilib berganlar. Тёплый пол ni kollektorlari hammasi shu yerda joylashgan bo'ladi, aziz yurtdoshlar. Dala тёплый пол, shunga e'tibor beringlar, hol qismi. Sizlar ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatga ko'tarilmasdan burun layk bosmagan bo'lsangiz, birdan layk bosib qo'ying. Uy joy olaman deb bilgan aziz yurtdoshlarimiz bo'lsa, shularga ko'proq tarqaladi. Xo'sh, oynalar, peshona qarang, oyna katta, shuni o'zi portchidan qilingan, chiroyli, har birisi ochiladi. Biz ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ножка lar, shunday точёнка lar ajoyib naqshli, qimmat точёнка lardan, zinalar ham yana dim baland emas, ajoyib zinalar qilingan naqshlarda. Потолок yana yana ko'rsatganimizdek shunday katta, chiroyli потолок lar. Bir lyustra qistirib bersangizlar, qasr bo'ladi, qasr. Ikkinchi etajga ko'tarildik. Ikkinchi etajimiz ham oyoq teli laminat pol. Shuningdek, dvorga kelaversangizlar, balkonni ko'rsatib beraman. Kichkina balkon bo'ladi yana. Yozda chiqib. Ikkinchi qavatda 3 xona bo'ladi. Birinchi xonadan boshlaymiz, zaldan boshlaymiz. Zal. Bu zal qismi bo'ladi. Xudo xohlasa, ikki точка akfa radiator batareyalar tashlangan, oyoq teli laminat pol, обой. Bundan boshqacha обой dan bu xonaga oynalar. Asosiysi tashqariga qaragan ajoyib, har birisi ochiladi, sifatli plastik akfa oynalar. Gap bo'lishi mumkin. Bir parda qisib bersangiz zo'r, quyosh tushib turaveradi. Угол lar qilingan, розетка lar kelgan. Televizor joyi, antenna joyi hammasi tashlab o'tilgan. Потолок shuningdek dunyoni yoritishga xohlasangiz lyustra shu figura qilinib, tayyor holatda. Zal qismi bo'ladi. Ikkinchi xona спальня bo'ladi. MDF eshiklar har doimgidek. Bu спальня qismi ham yana shunday bir яркий ochiq обой dan qilingan, qisib tashlamaslik uchun chiroyli спальня ga tushirilgan обой. Потолок figura. Chiroyli akfa radiator batareya bor отопление, oyna yana peshona qaralgan, ajoyib. Угол lar qilingan. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Joyimiz zo'r. Xudo xohlasa, oluvchilar nasib etsin. Ajoyib fayzli xonadon. Asosiysi toza. Hali hech kim yashamagan, kabi bitib turibdi. Ikkinchi qavatida санузел bor, aziz yurtdoshlar. Evet. Vanna, unitaz, тёплый пол, ikkinchi qavat. Bir xil shu. Bir xil havo. Потолок ham mana обшивка qilamiz. Plastikdan. Bu uchinchi xona bo'ladi. Uchinchi xona chunki спальня keng emas, dor emas, keng. Ajoyib joylashgan, normal pol. Buni обои ham boshqacha rozetkalar kelgan, figura qilingan потолок lar, угол lar qilingan. Oyna garajning usti balkonga qaradi degan yurtdoshlar. Bu yer balkon, hozir uni eshik tarafidan ko'rsatamiz. Evet, balkon ajoyib. Bu uchinchi xona bo'ladi. Akfa radiator bor, qaranglar bor. Отопление kelib ketgan turibdi. Eshiklar endi qimmat eshiklari. Xonadonni обзор qilib chiqdik, aziz yurtdoshlar, bu yerda yana balkon, hozir ko'rsatganimiz yana. Mana bir ko'rsatib bersangiz shuni. Evet. Balkon yozda topchan, xohlasangiz yotsangiz ham bo'ladi, issida bir o'tirmoqqa, oilaviy chiqib dam olmoqqa ham deb ajoyib bo'ladi. Topchan hisobida. Biza yana u yerda xonadondan обзор qilib chiqdik, aziz yurtdoshlar. Qo'ldan kelgancha sizlarni tanishtirishga harakat qildim. 1000 marta eshitgandan bir marta kelib ko'rgan afzal. Kelib ko'raman desangiz kelib ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, sizlar bilan shunday bir yaxshi joylarni chiqarishda davom etamiz. Bizani ko'rib kuzatib boravering, videorolikimizga bir dona layk bosib qo'ying, biza xursand bo'lamiz. Kanalimizga подписаться bo'lmagan bo'lsangiz, подписка bosib qo'ysangiz, sizlar uchun eng ajoyib, eng yaxshi uylarni ko'rsatib boramiz. Narx ham bir, hamyon bor. Arzonroq uylarni ko'rsatib harakatdamiz, aziz yurtdoshlar. Agar sizlar ham uy joyingizni sotish niyatingiz bo'lsa, bizlarga murojaat qilsangiz, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha tezroq sotib berishga harakat qilamiz. Sizlarga yaxshi xonadonlarni ko'rsatib, tanishtirib borishda to'xtamaymiz, aziz yurtdoshlar. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.